ofitsiant bilganini qilyapti, menejerga вообще пофиг. Xullas 2 marta o'tkazib oldik. O'ylab ko'ramiz keyin safar kelish. Mana shu pul degan joyga hech kirmaganman. Aziz aka olib kiring degan edim. Aziz akam olib kirdilar. Bir mehmon olmoqchi edilar, lekin Aziz aka nima bo'ldi o'zingiz ayting. Asabimni tomon qilishdi. Qachongacha O'zbekistonda tashqi ko'rinishi yoki o'zbek emasligiga qarab bunaqa zavedeniyalar muomala qiladi. Milliy taomga kirsangiz bunaqa bo'lmaydi. To'g'risida bir xil mana zavedeniyalarda odam ko'rinishiga qarab, nima kiyib olganiga qarab muomala qiladi. Stol zanit, joy topib ber desa, ofitsiant bilganini qilyapti, menejerga вообще пофигу, narsa zakaz qolmiz, mana buni olib kelib ber desa, qolib deyapti, ketyapti, qolmabdi deyapti, boshqa narsa bor deyapti, uni olib kelib ber desa, u ham qolmadi deyapti. Nima kechirasiz-ku? Kirib 66 ming so'mga bir choyning choy ichamiz. Faqat choy o'zi ozgina bundoq insof sarbaraka bo'lishi kerak mana O'zbekistonda. Xullas menyudan topolmadim. Cheesecake zakaz qildik birinchi, malinali. 2 minutdan keyin kelib yo'q deyishdi. Ketidan nima bor desak, San Sebastian bor deyishdi. San Sebastianni ham so'rasak, Chernikali yo'q deyishdi. Xullas 2 marta o'tkazib oldik. Mana bu tartaletga keluvdi. Tartaletgani ham Aziz akam yemasdan, xullas mana pullarni hammasini to'lab shunday chiqib ketamiz tegmasdan. Yomon odamni jahlini chiqarib asabini buzishdi. Aziz akamni qo'llari titrab ketyapti, asablari buzilganida. Nima deymiz Aziz aka? Insof bersin, iltimos. Qanaqa restoran bo'lishidan qat'iy nazar, sizlar O'zbekistondasizlar. O'zbekiston xalqiga, o'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz demayman. O'zbekiston xalqiga xizmat qilsizlarmi? Shunga muomala bo'lish kerak. Hammani birdek ko'rish kerak. Xullas, o'ylab ko'ramiz keyin safar kelish. Qaysi polga kirdinglar desanglar, mana shunda Amir Temur ko'chadagi polga kirganmiz. Videoni kimga jo'natishni bildinglar, kimlarni belgilashi o'zingiz juda yaxshi bilasizlar.